Assalomu alaykum, aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Super aksiyamizga start berganmiz. Mana bugun sizlarga original bo'lgan Texa firmasining 7 ot kuchli motobloklariga super aksiya e'lon qilganmiz. Bu super aksiyamizda bemalol ko'rishingiz mumkin, original 7 ot kuchli Texa motobloklari va unga sizlarga сварочный apparatlar, bemalol ko'rishingiz mumkin. Va yana uyimizlar uchun dazmollar va motorlar uchun moylarni suv tekin narxida qo'shib berilyapti. Ekranga yaxshiroq o'rnashavering va videoni oxirigacha tomosha qiling. Sizlarga manfaatli video bo'ladi. Bu 7 kuchli motoblogimiz hamma joylarda o'zini sizlarga 4 million 200, 4,5 million so'mga o'zini sotishyapti. 7 kuchligini sizlarga buni ataga shuncha narsalari bilan ko'rib turganingiz, сварочный apparat, 7 kuchli Texa, original Texa motobloklari va moylari va undan tashqari dazmollari, original Texa dazmollari bilan kelasizlar. O'zini komplektatsiyalari bor yo'g'i, bor yo'g'i hamma narsa original Texasi bilan. Akalar, nechi pul deb o'ylaysizlar? Videoni oxirigacha ko'ring va narxlarni tushuntirib o'taman. Hozir sizlarga mahsulotlarimizni sifatini tushuntiraylik. Original Texa motoblogi, mana keling, bemalol ko'rishingiz mumkin, o'yib yozilgan baklariga sifatlari o'zgacha. Mana bloklariga ham o'yib yozilgan, bloklarga turgun balonlar bilan jihozlangan bo'ladi, baquvvat korobka qo'yilgan bo'ladi va rollari ko'rganingizda uzun bo'ladi. Va yana bemalol frezerlari 73, 50, 90 agatlarga bemalol tushib harakatlana olasiz. Boshqa frezerlarga o'xshab mana ularni kesayotmaysiz, buni shuni o'zi kesiladi, tayyor bo'ladi. 32 ta pichoq, bolt gaykalari, garantiyali kitob talonlari bilan, akalar, kelasizlar. Misol, сварочный apparatlarimiz hamma komplektatsiyalari bor. Dazmollarimiz, bemalol ko'rishingiz mumkin, komplektatsiya, hamma komplektatsiyasi bor, moylari bor. Sizdan bitta narsa olasizlar, bezinsof обкатка qilasiz, ishlatasiz. Olasiz, elektrotorni qo'yasiz, ishlatasiz. Akalar, olasiz, mana dazmolimizni насадка sini tiqasiz, uyingizga paydan bemalol qilaverasizlar. Sizlarga shuncha yengilligini, hammasini narxini ataga 4 million 250 ming so'mga chiqib ketdi. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Hammasi, сварочный apparat va dazmollar, moylari, hamma narsasi ichida. Akalar, bitta bitta hisoblasangiz ham ataga 600 ming so'm kamida sotiladigan narsalar 150 ming so'm eng kamida moyni sotib olasiz. 80 ming, 100 ming so'mga moy sotib olasiz. Shu hisobda hisoblasangiz, ancha muncha pul bo'lib qoladi. Sizlarga buyog'ini hisoblayotganimiz yo'q, aksiya qilib 4 million 250 ming so'm qilib berilyapmiz. Mabodo motoblokni o'zi kerak bo'lsa, kanalga a'zo bo'lib, kanalda ichiga kirib ko'ring. Hamma motoblokni o'zi komplektatsiyasi, o'zini komplektatsiyasi bilan narxlari ham qo'yilgan. Layk, подписка ni bosib qo'yishni unutmang. Jonlaring sog' bo'lsin.